Mukaddes İslam dinimiz bizlerine birbirlerimiz bilen bir aka uka, ahil inak, ulfat, birader bo'lib yashashlikni o'rgatadi. Tinchlik, totuvlik ile hayot kechirmoqlikka targ'ib qiladi. Shuning uchun dinimiz juda ham mo'min musulmonlarni birbirleri bilen xuddi bir ota-onani farzandidek ahillikka ko'p targ'ib qiladi. Tarixda ma'lumki, dinimiz mana shu ko'rsatmaga amal qilib juda ham ko'p fazilatlarga erishdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam payg'ambar bo'lib kelgunlariga qadar arablarda o'sha jahiliyat davrida düşmanlık şu darajada edi ki, bazı kabileler 100 yillab 200 yillab bir-biri bilan urushib yuraverardi. Arzimagan surishtirib chiqsa arzimagan bir narsa uchun o'sha qasos juda ham ularda qattiq bo'lgan, bir-birini qasdini olgan shunaqa juda ko'p holatlar bo'ldi. Ammo islom dini kelgandan keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mu'min musulmonlarni iymon keltirgan musulmonlar bir-biri bilan aka-ukadir degan targ'ibotni boshladilar. Alloh haqqo azza va jalla mana shu dushmanchilikni din, islom dini bilan yo'qotishlikka amr qildi. Oralarini ulfat qildi. Ana shundan keyin Alloh taolo Qur'oni Karimda Hujrat surasini alohida bitta oyatida sa'izu billah innamal mu'minuna ixva degan oyat tushirdi. Ya'ni mu'minlar bir-birlari bilan birodardirlar. Aka uka kabi durlar. Ana bu oyatlardan keyin Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sahobalarga mana shunday bir-biri bilan aka-uka bo'lish, bir-biri bilan ittifoq bo'lishlikka chaqirdi. Natijada sahobalar bir-biri bilan shu darajada ahli shu darajada inoq bo'lib ketdiki, bir oiladagi aka-ukadan ham ziyoda inoq bo'lishdi. Mana shu ittifoqchilik dinni yoyilishiga sabab bo'ldi. Mana shu ittifoqchilik İslom dinini butun dunyoga insonparvar din ekanligini ko'rsatdi. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning bir hadislari bor, Imom Buxoriyda keladi. Aytadilarki, al-muslim ahul muslim. Musulmon boshqa bir musulmonning birodaridir. Musulmon boshqa bir musulmonning birodaridir. Uni ko'rinishidan, uni ijtimoiy holatidan qat'iy nazar, musulmon odam bir-biriga xuddi bir aka-ukadek munosabatda bo'lmoqligi lozim. Müslümanlar bir-birini şu derecede hakkılarına raya kılıçlık, bir-birini hürmet kılıçlık gerek. Sahabeler içi de Hazreti Bilal radıyallahu anh'u kandiydiler. Kuldan çıkkanıdı. Ya ki bu mesela bana başka yani sahabeler, Suhayb-i Rumi radıyallahu anh'u diyemiz mi? Salman-ı Farsi radıyallahu anh'u, Ebu Hureyre radıyallahu anh'u okşigenler, fakir bolseler de o'sha boy badavlat sahobalar bilan bir davrada o'tirar, ular bilan bir idishda ovqatlanardi. Hatto mushriklarning katta zodagonlari kelib, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga biz islomni qabul qilamiz u, sizni orqangizdan yuramiz u, lekin bitta shartimiz bor, mana bu faqir, miskin, kambag'allar bizga qo'shilmasa deganlarda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ularni bu shartini qabul qilmasdan, balki aksincha o'sha faqir fuqaro bo'lgan sahobalarni o'zlariga do'st tutganlar. Musulmonlar bir-biri bilan birodarchilik, aka-ukachilik qilishlikda mu'min musulmonlar oldida bir nechta dolzarb masalalar bor ekan. Birinchidan, demak, mu'min mu'minga ko'zgu bo'lishi kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Al-mu'min mir'atul mu'min." Ya'ni mu'min mu'minning oynasidir, ko'zgusidir. Odam ko'zguga qarab nima qiladi? O'zini to'g'rilaydi. O'ziga aro beradi. Kamchiliklari bo'lsa, o'shini to'g'rilashlik uchun oynaga qaraymiz. Libos kiysak ham oynaga qaraymiz. Bir o'zimizga aro bersak ham oynaga qaraymiz. Shu oyna bizni yuzimizni qayerda dog'imiz bor, qayerda kamchiligimiz bor, qayerda kirimiz bor aytib turadi. Shunga o'xshatib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytayaptilarki, mu'min ham boshqa mu'minga xuddi shu ko'zgudek. Ya'ni bir-birini ko'zgu qanday kamchiligini bo'lsa, kamchiligini oshkor qilish kerak. Qanaqa qilib? Lekin hammagini oldida riyo bilan va hammani oldida xijolatlik bilan emas. Buni suiiste'mol qilmaslik kerak. Aytaylik, hamma uch davrada o'tiribdi, bir odamda kamchiligi bor, sizga men oynaman, palondaqa kamchiligi deb aytish kerak emas. Unda izzai mo'min harom bo'lib qoladi. Mo'minni izza qilish kerak emas.
bunaqa narsalarda xolis Alloh uchun izza qilmagan holda kamchiligi bo'lsa aytiladi. Birodar, sizda mana bu kamchiliklar bo'lib qolyapti, ehtiyot bo'ling, yomonroq qiling, yo mana bu narsaga e'tibor bering deb aytilishligi mana shu mu'minni mu'mindagi oynasi. Siz o'shini eshitib, o'shini gap nasihatlarini olgandan keyin sal o'zingizni to'g'rilaysiz, o'ylanasiz. Ha, menda mana shu kamchilik bor ekan, shuni to'g'rilashim kerak. Bu odam, bu inson, bu birodar menga Alloh uchun shu narsani aytdi degan narsa turish kerak. Alloh taolo bu haqida Qur'oni Karimda aytadiki, "Sa'izu billah wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Ya'ni mu'minlar va mu'minalar bir-birlariga do'stdirlar. Odamlarni yaxshilikka buyuradilar, yomonlikdan qaytaradilar. Do'stlikni asli nishonasi ham shuda o'zi, birodarlar. Mana shu aytayapti mana Alloh taolo, mu'minlar va mu'minlar mu'minlar bilan, mu'minalar mu'minalar bilan shunday bir birodar do'stki, ular bir-biriga amr ma'ruf qiladi, nahy munkar qiladi. Yaxshilikka buyuradi, yomonlikdan qaytaradi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam aytganlar, u xayrul ashab sahibun iza zakarta allaha a'anik va iza nasita zakkarak. Do'stlarni ichida eng yaxshi do'st siz Allohni eslamoqchi bo'lsangiz birga eslaydi, Allohni esingizdan chiqarib qo'ysangiz esingizga sop qo'yadigan do'st. Mana shunday do'st bo'ladi. Yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytaradi. Do'st bo'lgandan keyin do'stini xato kamchilik qilayotganini ko'rib tomosha qilib turmaydi. Ana shuning uchun amr ma'ruf nahy munkarda 40 farzni ichiga qo'yildi-da. Uni birinchi o'zimizdan, oilamizdan, birodarlarimizdan boshlash kerak. Amr ma'ruf degani bu bir marosimda qo'liga mikrofon olib ma'viza qilishlik emas aslida. Amr ma'ruf bu hamma musulmonning ishi. Ya'ni ma'ruf ishga buyurish. Ma'ruf ish nima? Alloh rozi bo'ladigan, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam rozi bo'ladigan ish. Nahy munkar, yomon ishdan qaytarish, ya'ni Alloh norozi bo'ladigan, payg'ambarimiz alayhisolam norozi bo'ladigan ishdan qaytarmoqlik. Mana shu asosiy mu'min musulmonni bir-biridagi burchlari. Ikkinchidan, mu'min kishi tilini o'zgalarni g'ibat va obro'sini to'kishdan tiyishi lozim. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, innal abda la yatakallamu bi kalimatin min ridwanillahi la yulqi laha bala yarfa'uhu Allahu biha darajat va innal abda la yatakallamu bi kalima min sakhatillahi la yulqi laha bala yahwi biha fi jahannam. Imom Buxoriyda rivoyat qilingan ushbu hadisda Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilyaptilar. Ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, kishi o'zi e'tibor bermagan holda Alloh rozi bo'ladigan so'zni aytishi mumkin. Bu bilan Alloh uni jannatdagi darajasini ko'taradi. Shuningdek, kishi o'zi e'tibor bermagan holda Allohning g'azabi keladigan so'zni gapirib qo'yishi mumkin. Bu bilan Alloh uni jahannamga tushiradi dedilar Rasulimiz alayhisalom. Demak, kishi nima gapirayotganiga e'tibor qilishi hamda o'zgalar haqida so'zlash va fikr bildirishlikdan ehtiyot bo'lishligi kerak. Mana bu yerda, demak, mu'min kishi boshqa bir mu'minlarni g'ibatidan saqlanmoqligi kerak azizlar. Rasulimiz alayhisalom aytayaptilarki, o'zi bilmagan holda bir gapni gapiradi, mana shu gapi u odamni jannatdagi darajasini ko'tarib yuboradi. O'zi bilmagan holda bir gap gapirib qo'yadi, uni do'zaxga hukm qilish sabab bo'lib qoladi. Alloh saqlasin. Jahannamga tushirib qo'yadi. Bu narsa mana shu tildan keladi. Shuning uchun eng birinchi azizlar, mu'minni, bugun musulmon mu'minni bir-birlaridagi haqlari haqida gapirar ekanmiz, eng birinchi navbatda mana shu g'ibatni to'xtatmoqligimiz kerak. G'ibat ko'payib ketdi desek, bugun muvolaga bo'lmaydi azizlar. Ikkita odam to'plansa ham g'ibat. Har qanday o'tirishda g'ibat. Buni biz qayta-qayta gapiryapmiz. Bu eng yomon gunoh ekanligini tushuntiryapmiz. Oiladan boshlashimiz kerak. Oiladan g'ibatni to'xtatmoqligimiz kerak. Birodarlar, o'tirishimizda g'ibatni to'xtatishimiz kerak. Harakat qilish kerak mana shu narsaga. Ko'pchilik oddiygina bitta hujjat keltirishni o'rganib oldi. Borini gapiryapmiz. Biz gapirayotgan gap o'sha odamda borda, biz bor gapni gapiryapmiz-ku deydilar. Bori g'ibatda. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga sahobalar shunday dedilar, biz gapirayotgan gap o'sha odamda borda deganlarida Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'sha odamda bor narsani gapirishliging g'ibat, yo'g'ini gapirishliging tuhmat dedilar. Ikkalasidan ham qaytardilar.
Biz odatda bazen g'ibatidan tuhmatiga o'tib ketyapmiz. Alloh saqlasin. Mana bu narsa musulmon mu'minni bir-biriga bo'lgan birodarchilik haqqini buzadi. Mu'min musulmonni bir-biriga adovatini kuchaytiradi. Ana shuni biz yaxshi bilib qo'yishimiz kerak. Agarki biz biror bir kishini g'ibat qilayotgan bo'lsak, unga zarracha azor bermayapmiz biz. O'zimizga qiyinchilik qilyapmiz, chunki biz uni unga o'zimizni savobimizni berayotgan bo'lamiz. Hattoki siz uni yomon ko'rgan taqdiringizda ham gapirsangiz, unga siz o'zingizni savobingizni berayotgan bo'lasiz. Shuning uchun eng birinchi g'ibatdan saqlanmoqlik kerak. Ayniqsa mana shu g'ibat qilishlikda bugungi kunda ulamolarni obro'sini to'kishlik. Olimlarga nisbatan ham gap ko'payib ketdi. İlim azizler bu Allah Hakk Azze ve Celle biradigan katta bir ne'mat. Albatta ulama varasatul anbiya. Olimlar bu payg'ambarlarning merosxo'rlaridir dedilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Hozir endi ulamoni mavzusini ko'tarmagan birorta o'tirish yo'q. Kimdir bitta domlaga muxlis. Kimdir bu domlaga muxlis. İkkita muxlis o'tirib olib bir-birini domlasi orqali bir-biri bilan janjal qilyapti. Yoki ateylardan domlalarning orasiga fitna soladi. Biriga biri shunaqa nima qilib? G'ibat qiladi. Mana bu narsa juda ham yomon narsa. Aslida biz ahillashtirishimiz kerak. Ulamolarni bir-biri bilan do'stlashtirishlikka harakat qilishimiz kerak. Va hech qachon ahli ilm sizdan ozgina bitta bo'lsa ham, bir fohona bo'lsa ham ilmda ziyoda bo'lsa, u odamda kim bo'lishdan qat'iy nazar o'zi boshqani g'ibati, lekin buni g'ibati og'irroq. Chunki mana Hofiz ibn Asokir rahmatullohi alayhi bir gaplari borki, kim ulamolarning obro'sini to'kish borasida tiliga erk bersa, Alloh taolo uni o'limidan oldin qalbini o'ldirib qo'yishi bilan jazolaydi degan ekanlar, Alloh saqlasin. Kim agar bir ulamoni obro'sini to'kishlikka tiliga erk bersa, o'limidan oldin u odamni qalbini o'ldirib qo'yar ekan. Ana bundan saqlanishimiz kerak. Shuning uchun bugungi kunda o'sha ijtimoiy tarmoq bo'ladimi yoki o'zaro suhbatlar bo'ladimi, nima bo'lishdan qat'iy nazar, avvalo bir-birimizni g'ibatdan saqlashimiz. Qolaversa, ahli fazil hatto kechirasizlar, olamdan o'tib ketgan ustozlarga qarata ham tosh otilyapti. Necha asr burun o'tib ketgan ulamolarda ham gapirilyapti. Buni qilmaslik kerak azizlar. Bizning vazifamiz nima o'zi azizlar? Biz bu dunyoga bir vaqtincha kelganmiz. Vaqtincha kelganmiz hammamiz. Biz kimidir gapirib, kimidir g'ibat qilib, kimidir ig'vo qilishlik uchun emas, Allohning oldida bandaligimizni bajarishlik uchun keldik. Gapirayotgan gapimiz ham o'zimizga u dunyoyimiz uchun foyda bersin. Qilayotgan ishimiz ham u dunyoyimiz uchun foyda bersin. Ertaga Allohning huzuriga borganimizda biz g'ibat qilgan odam Allohning nazdida martabasi baland bo'lib qolsa nima qilamiz? Mana buni hisobga olishimiz kerak. Ana shuning uchun hech qachon g'ibat ig'voga bormasligimiz kerak.